Ko'rganmisiz? Butun dunyoni lol qoldirgan qutqaruvchi. Bu videoni tomosha qilib, bilasizmi, nima esimga tushdi? Qutqaruvchilarni ko'rganmiz, yosh bolakaylarni qutqargan, yoshi kattalarni qutqarib qolgan qutqaruvchilarni ko'rganmiz. Lekin shunday bir teskari holatlar bor. O'z yaqining bo'lib turib, seni himoya qilishdan qochishadi. Seni o'z yaqining, jigaring bo'lib turib, shunday bir ba'zi bir insonlar bor. Sen chuqurga qulagan payting seni tortishni o'rniga boshingdan itarib qo'yishadi. Qoyilmisiz? Bu ikkita shofyor bir-biriga umuman begona shaxslar. Lekin ular dunyoni lol qoldirib, bir-birlariga yordam ko'rsatishdi. Qoyilmisiz?